Avvalo suhbatga kelganingiz uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Sizdan bir nechta savol so'ramoqchi edim. Birinchi bo'lib, o'z-o'zingiz bilan qanday munosabatga ega ekanligingiz to'g'risida ozgina aytib bersangiz. Avtohalokatga uchrashimdan oldingi paytimmi? Ikkalasi ham. Xo'p. Kim ijtimoiy tarmoqlarga kiradi? Kim Facebook ishlatadi? Barchamiz. Bilsangiz, Facebookning munosabatlar degan bo'limida murakkab degan tanlov bor. Avvallari mening o'zim bilan bo'lgan munosabatim juda ham murakkab edi. Doim odamlar haqida o'ylardim. O'zimning esa hech qanday o'rnim yo'q edi. Men umuman mavjud emas edim. Tushunyapsizmi? Odamlarni qo'liga qarab yashardim. Bu arzimaydigan harakat bo'lsa-da, barchani xursand qilishga urinardim. Arzimasligimni bilib turib, shu tarzda yashashda davom etardim. Bu holatda o'zingizga bo'lgan munosabatingiz oxir-oqibat murakkablashib borishi tayin. Hozir esa boshqacha. Men endi atrofimda odamlar bor yoki yo'qligidan bexabarman. Ammo men o'zligimni topdim. Hozirda o'zim haqimda ko'proq qayg'uraman. Juda yaxshi. O'tmishdagi o'zingizga qanday maslahatni bergan bo'lardingiz? O'tmishdagi o'zimgami? Qiziqarli savol. Men uning oldiga yaxshilab o'rnashib olardim va muloyimlik bilan noto'g'ri odamlarga o'z vaqtingni ketqizma deb aytgan bo'lardim. Chunki noto'g'ri odamlarga vaqt va e'tibor ajratadigan bo'lsangiz, bir kun kelib ular sizni mayda-mayda bo'laklarga bo'lib tashlashadi. Ular sizga shunchalik katta ziyon yetkazishadiki, ushbu zararning o'rnini qoplash uchun juda ko'p yillar ketishiga to'g'ri keladi. Shuningdek, men unga hayotdagi eng ajoyib orzu va rejalaring haqida o'ylab turgan paytingda, eng yomon ro'y berishiga tayyor tur deb aytgan bo'lardim. Chunki hayot tasodiflarga boy. Oldindan tayyor turish kerak. Mening hayotdagi falsafalarimdan biri shuki, hayot uchun tayyor turishning 3 bosqichi bor. Birinchi bosqich hayot haqida qarashlarni, ikkinchisi kunlik odatlarni, uchinchisi esa atrofdagi odamlarni o'zgartirishdir. Men bunga ichimdan ishonaman. Aytingchi, atrofingizni munosib odamlar bilan to'ldirish qanchalik ahamiyatga ega? Bilasizmi, vaqt ajoyib o'qituvchi. Vaqt hayotingizdagi keraksiz narsalarni va hatto odamlarni ham saralashga yordam beradi. Nogironlik aravachasida o'tkazgan 12 yillik umrim davomida 3 xil odamlarni uchratdim. Birinchi turdagi odamlar sizni azob-uqubat ichidagi odam sifatida ko'radi va sizdan uzoqlashadi. Ular tinchgina keta qolaman, senga yordam bera olmayman deydigan kishilardir. Men bunday kishilarni hurmat qilaman. Chunki ular ichida nima o'ylagan bo'lsa shuni aytishadi. Yana bir tur odamlar borki, siz bilan birga bo'lishmaydi, ammo har doim siz bilan birga bo'lishga intilishadi. Ular shunchalik zaifki, ular sizning soyangiz ichida qolishga harakat qilishadi. Bunday odamlardan uzoqlashing. Bunday odamlardan uzoqlashing. Chunki ular sizning zararingizga ishlaydi. Ularning sizga yopishib olishiga yo'l qo'ymang, chunki ular sizga yordam berish maqsadida siz bilan birga bo'lishni ko'zlamaydilar. Ulardan chetlashing va o'zingizni ozod eting. Uchinchi tur odamlar bor. Ular juda ham ajoyib insonlar. Ular mutlaqo xudbin emas. Ular sizni qiynalib qolganingizni ko'rishsa, hamrohingiz bo'lishadi. Sizga yordam berishadi. Ular ko'z bo'yamachilik uchun oldingizda bo'lishmaydi. Ular chin ko'ngildan sizni qo'llab-quvvatlashadi. Mana shunday insonlarni qadriga yetishingiz va ular bilan qolishingiz kerak. Shunday. Hasadgo'ylik haqida nima deya olasiz? Hasadgo'ylik haqida? Ha, hasadgo'ylik. Mening hasadgo'ylarga rahmim keladi. Sizning muvaffaqiyatingizni ko'rib, o'zini omadsiz deb hisoblay boshlaydigan insonlarga achinaman. Ular hozir doim tanqid bilan shug'ullanishi mumkin, ammo ular bir paytlar orzumand insonlar bo'lishgan. Ular qachonlardir bugun siz erishgan narsaga yetishni orzu qilishgan, lekin orzu yo'lida kurasha olishmagach, hasadgo'y insonlarga aylana boshlashgan. Ular uchun duoda bo'lishimiz kerak, chunki ular juda og'ir uqubat ichidalar. Terapiya bilan shug'ullangan paytlarimda ko'pincha bir narsaning guvohi bo'laman. Ko'pchilik ayollar baxtsiz munosabatlarni tark etishdan ko'ra, shu munosabatlarda qolishni ko'proq afzal bilishadi. Yolg'iz bo'lishdan nihoyatda cho'chishadi. Bunday ayollarga qanday maslahat bergan bo'lardingiz?
Barchamiz ham munosabatlarga ko'p narsalarimizni bag'ishlab yuboramiz. Agar siz qanchalik yaxshilik qilsangiz ham, bu yaxshiligingiz noto'g'ri odamga qaratilgan bo'lsa, bundan hech qanday naf ko'rmaysiz. Biz ich-ichimizdan hamma narsani anglab turamiz. Hatto munosabat ichida bo'lsak, uni tushunib turamiz. Yolg'iz bo'lishning hech qanday yomon tomoni yo'q. Siz o'zingiz o'ylaganingizdan ko'ra kuchliroqsiz. Hech kim xavotir olmang va munosib odam uchrashini kuting. Faqatgina kuting. Munosib odamlar hayotingizga kirib kelishini kuting. Shoshilmang. O'zingizga bo'lgan munosabatingiz yaxshimi? Yolg'iz o'tirgan paytingizda xursand bo'la olasizmi? Meni kechirasiz-u, agar yolg'iz qolgan chog'ingiz o'zingizni baxtsiz his qilsangiz, sizning juftingiz ham siz bilan qolganda o'zini baxtsiz his qiladi. Yolg'iz qolgan chog'imizda mamnun bo'lishni o'rganishimiz kerak. Shundagina boshqalar ham biz bilan bo'lgan chog'lari vaqtlarini chog' o'tkaza oladilar. Hech qachon shoshilmang. Munosib odamlar kelishini kuting. Ular albatta kelishadi. Chunki shunday bo'lishi lozim va bo'ladi ham. Men ko'pincha boshqalar bilan munosabatingiz o'zingizga bo'lgan munosabatingizga ta'sir qiladi deb aytaman. Eng muhimi ichinga nazar solib, u yerdagi muammoni tuzatishdir. Chunki eng muhim munosabat bu o'zing bilan bo'lgan munosabatingdir. Muniba, sizdan shuni so'ramoqchi edim. Sizni qay tarzda eslashlarini xohlaysiz? Juda ham chiroyli savol. Meni odamlarning dardini his qila oladigan, ularga hamdard bo'lgan kishi sifatida eslashlarini xohlayman. Hammaga shunchaki, men sening dardingni tushunaman deb aytadigan kishi bo'lishni istayman. Hayot hikoyam haqida o'ylar ekanman. Men ushbu hikoyaning qanday tugallanishini bilmayman. Balki u hech qachon tugamas. Lekin bir narsaga aminman. Dunyo hech qachon taslim bo'lganimning guvohi bo'lmaydi. Buni aniq bilaman. San'atdan tashqari, sizni hayotda yana qaysi narsalar ushlab turishga yordam berdi? O'ylashimcha, san'atning har qanday turi meni yashashga ilhomlantirib turdi. Men musiqani sevaman. Bir paytlar kuylardim ham. Men hali ham o'g'limga ashulalar kuylab beraman. Rasmchilik bilan shug'ullanishga o'xshab, musiqa ham insonga ruhiy dalda bera oladi. Shuning uchun musiqani sevaman. Tomoshabinlarimiz bunga qanday munosabatda bo'lishini bilmadim-u, lekin imkoni bo'lsa, bizga nimadir kuylab bermaysizmi? Ovozingizni eshitmoqchiman. Rapunzel multfilmini ko'rganmisiz? Rapunzelning ilk bora mahbuslikdan chiqib kelgani esingizdami? U tashqariga chiqadi va uni butun dunyo kutib turganiga guvoh bo'ladi. O'shanda aytiladigan qo'shiq yodingizdami? Men nurni ko'ryapman nomli qo'shiq. Bu qo'shiq menga yotoqqa mixlanib qolgan paytlarimni eslatadi. Men o'shanda tashqarida bolalar o'ynayotganini eshitib turardim. O'z ko'zim bilan ham ko'ra olmasdim. Momo qildiroqni eshitardim, ammo chaqmoqni ko'ra olmasdim. Yomg'ir yerga tomchilayotganini eshitib tursam-da, uni o'z ko'zim bilan ko'rishdan mahrum edim. Va men bularning barchasini sog'inib qolgandim. Lekin aravachada o'tirib tashqariga chiqqanimda va tabiatga yaqinlashganimda barcha narsa o'zgardi. Shuning uchun ham men nurni ko'ryapman qo'shig'i menga juda yoqadi. Ehtimol shu qo'shiqni kuylashni istarman. All those days watching from the windows. Shuncha kunlar davomida derazadan tomosha qilib turardim. Shuncha yillar davomida tashqarini kuzatar edim. Shuncha vaqtdan beri qanchalik so'qir bo'lganimni sezmagan ekanman. Mana endi yulduz nuri ostida charaqlayapman. Mana endi men birdaniga ko'rish imkoniyatiga ega bo'ldim. Mana endi hammasi tushunarli. Men o'z makonimni topdim. Mening haqiqiy joyim shu yer va nihoyat nurni ko'ra boshladim. Bulutlar ham tarqala boshladi va nihoyat nurni ko'ra boshladim. Osmon tiniq, osmon haqiqiy, yorug' va iliq. Butun olam qandaydir bir tarzda o'zgardi. Hamma narsa birdaniga boshqacha ko'rinish oldi. Mana endi men seni ko'ra olyapman. Sizga katta rahmat, Antonio. Asosiy mehmonimiz kelyapti-ku. U juda ham chiroyli, ey xudoyim. Xudo xayrini bersin. Katta rahmat senga. Katta kon rahmat.